Qalaysizlar, mazza qilyapsizlarmi? Qanaqa? Ha, ipodromdan keldim, Munis. Komil opa, siz yaxshi ko'rgan krevetkalar bor ekan. Anaqa material bozorga kirib chiqdim. Man oldin shu gapimni 2 metr material olib, ikkita chetini chatib qo'ydim, mana joyini. Bo'ldi. Ekan. Zo'r, mana abaya дубайский. Desam ishonmanglar. Ипподромский. Nima yeysizlar, nima zakaz Man shu qilib bering? gapimni bitta videoga ol, tarixga muhrla, jonimga tegdi krevetka. Oy, sizni ya. Na nihoyat va nihoyat qutuldik. Tarixga muhrla. Mana shunaqa o'tirsangda, bundoq daraxtlar orasidan. Hech qachon stress bo'lmaysan, hech qachon depressiya bo'lmaysan-da. Kayf, kayf. Nargiz, keyingi uyimiz chetlardan bo'ladimi? Chetlardan bo'ladi. Davom qilamiz, to'yganmiz, kelib turamiz. Yurasam shunaqa. Nima bo'ldi, yetib kelgansiz-ku? Yo'q, Yo'q, bizani aytmayapman.